Assalomu alaykum, azizlar. Sizlar uchun bugun yangilikni bombasini qildik, xudo xohlasa. Avtokreditni xohlasanglar наличка, xohlasanglar kreditga olinglar. Mana shu Cobaltni olsanglar, bitta televizor bonus sifatida S Smartdan 43 talik televizor, Cobalt, avtomat коробка, yili 2023, balon holatlari yap yangi turibdi. Salon holatlarini ko'rsataman. Пробег i 50 ming atrofida deyishdi, test monitorladi, salafanlari bilan. Полик i bor, чехол qilinmagan. Eng qizig'i, metani bor. Haydashga tappa tayyor, jigarim. Orqadan holatlari, avtomat коробка, metanlari bor, краска yo'q. Juda идеальный, zo'r состояние turgan Cobaltimiz sizlar uchun chiroyli narxda, 145 million tan narxi, avtokreditga boshiga 17 million bilan chiqadi, jigarim. 24 foizdan bemalol 17 million bilan bosh to'lov qilib olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Olgan odamga 43 talik televizor bonus sifatida beriladi.